Assalomu alaykum. Zamondosh deb nomlangan ko'rsatuvimizning bugungi aziz mehmoni O'zbekiston xalq baxshisi Shodmon Xo'jamberdiyev bo'ladilar. Surxondaryodan xush kelibsiz. Xushvaqt bo'ling, sog' bo'ling. Qirlar oshib, tog'lar oshib, daryolar oshib, Alpomishning yurtidan poytaxti azimga va nihoyat yetib keldingiz. Boyadan beri do'mbirangiz qo'lingizda. Bir narsalar demoqchisiz. Endi baxshi degani, shoir degani vatanning gullagan joylarini ko'rsa, katta tog'larni ko'rsa, kengish bog'larni ko'rsa, ilhomlanib ketaveradi. Yo'l-yo'lakay, a? Yo'l-yo'lakay. Mana Toshkentga kelib, ko'chalari ravon, qavat-qavat uylar, gulzorli joylar, bularni ko'rib ilhomim toshib borayapti, rosayam jo'shib borayapti. Endi har bir baxshi o'zining yurti, vatanini ta'riflaydi, yurtini ta'riflaydi, botirlarini, mardlarini ta'riflaydi. Men shuning uchun Surxondan degan bir terma aytib bermoqchiman. Ay hay yar ey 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 Aytayım sizge çınlan Ay yemez men çınla çınlan Ay çıraya açar kün künlan Ay yeşitip tınlan minnan Ay Surxondan men Surxondan Ay Xudayim bersin madad Ay baxşığa qoşu şadad Termiz ey bunda bunyad Şunday tengsiz şerabat Surxondan men Surxondan Ay sürgen devri devreni Babaları keyveni Cengilmeydi palvanı Palvanı yerli baysını Surxondan men Surxondan Urug' doston bo'libdi. Shu Alpomishni yurtidan kelgan baxshilarga katta ilhom beradigan bu makon bir maqomingizni baland qilib turibdi-da. Shu Termizdagi baxshichilik maktabida necha yildan beri dars beryapsiz? Katta ustozsiz, to'g'rimi? Baxshichilik san'atiga e'tibor yo'q edi oldin. Prezidentimizning shu san'atga e'tibori tufayli bizning Termiz shahrimizdan respublikaga bo'yicha yagona bo'lgan baxshichilik maktabi qurilib berildi. Sizlar uchun, yoshlar uchun. Yoshlar uchun. Shunday yonboshidan bir yotoqxona qurildi, 5 yulduzli mehmonxonadan ziyod. Albatta ziyod bo'ladi. E'tibor boshqacha, shon-sharaf boshqacha Surxonning. Baxshichilik maktabimiz gullayotir, yashnayotir. Shu eshitishimcha Surxon baxshilarining yoniga yaponlar kelar ekan bir tomondan, bir tomoni siz aytgandek chinmochindan kelar ekan hayrat va havas bilan. Rostmi shu gap? Bizning maktabimizga chet ellardan mehmonlar kelib, havas qilyapti maktabimizni ko'rib. 100ga yaqin bolalar, baxshilar bor. Baxshi bolalarimiz bor. Shu kelib havas qilib ketyapti. Yaqinda Qozog'istondan keldi. Turkiyadan kelib baxshilik maktabimizga havas ketib har xottasiga kelib turadigan bo'lib kelib yozib olayotir. Nimaga, nima buncha qiziqarli ular uchun? Ularda bunday maktab yo'q. Nimani ko'proq so'rashadi? Monasini so'rab oladi. Dostonlardan so'raydi. Mana Turkiyadan kelgan mehmonimiz bir olim kishi Hasan aga degan yigitimiz kelib dostonlardan yozib oldi. Ijrolaringizga, mana bunday dumbiralaringizga, mana bunday dumbiraning shokilalariga, boshingizdagi duppilarga qiziqsa kerak-ku, a? Juda qiziqadi. Kashtaga qiziqadi, dumbiraning tupaklariga qiziqadi mana. Dumbiralarimiz, bizning dumbiram mana qarang bu gullariga qiziqadi. Ikkita tor, bundan chiqqan ovozlar nag'malariga qiziqadi. Qo'llari bilan ushlab ko'radi. Notasi bormi deb so'raydi.
Biz aytamiz notası yürekte. Biz bunu yürekten çalamız. Hakikaten notası yürekte. İki de gene tordan şunca avaz çıkardım deyip koluna uçlap kurup, havası getişip, bitti bitti domura bizim ustalarımızdan alıp getişeydi. Alıp getişeydi. Çalışını, organışını hoklaşadı mı ya ki? Hoklaydı. Sizlerden bir çaldırıp, çaldırıp, kurup, organı da hareket kılıyordu bir kılı. Ha, demek şogirdleriniz xorijda ham bor? Bor, bor. Endi qaysi dostonlarni o'rgatdingiz? Xondarli dostondan, men o'zim ustozdan o'rganib qolgan dostonlarim Xondarli dostoni, Hurdona dostoni, Alpamish dostonidan parchalar yozib oldi. Aytyaptimi? Sal-sal aytib ko'ra. Ichki ovozda aytiladi-da bu. Ha, shuni aytaman. Deb aytishib qo'yapti. Siz aytgan dostonlar unutilgan dostonlar sirasiga kiradimi? Yo faqat o'zingiz bilgan dostonlarmi? Ustozim Qodir Baxshidan Hasan Kulbarning uylanishi, Hurdona dostonini o'rgangan edim. Ko'p dostonlarni ustozdan o'rganib qolganman. Umr Baxshining o'g'li Qora Baxshidan Avasanning juzum ko'zni olib kelishi dostonini o'rgandim. Endi qarang, juzum ko'z deb nom qo'yilishining sababi ko'zi juzumga o'xshagan. Ha, ko'zi uzumga o'xshaydi. Go'zallikda tengi yo'q. Pari. Juda qiziqtirib qo'ydingiz. Ozgina aytarsiz balki. Olqisaxon Go'rog'li sultan. Har mamlakatdan kelgan mehmonlardan so'rar edi, sening elingda ham birinta polvoning bormi? Orda olatig'aning bormi? Bilakda turib maydonga kiratiganing bormi? Jigitlaring zo'rmi deb so'rab yotar edi. Shunda Arzurum mamlakatidan usta Allayar degan Chambil mamlakatiga mehmon bo'ldi. Mehmondan so'radi, sening elingda ham birinta polvoning bormi? Mening jigitlarimga qara, 40 jigitimning hammasi zo'r. Deganda Go'rog'li sultan bir qashiq qonimdan kelsang, sen jigitlaringni maqtab yotma. Mening mamlakatimda bir qiz polvon dunyoga keldi. Oy desa og'zi bor, kun desa ko'zi bor, yekav desa o'zi bor, shirin shakar so'zi bor, juvarmakning 360 nozi bor. Qiz polvonning go'rog'liga ta'rifini aytib berayotgan yerdan bir parcha ekan. Ay, bir sanam bir go'zallikda yagana. Ay, ko'rgan odam aqli hushdan begana. Ay, sahar sahar bog'da hiram aylaydi. Jon boshida 76 degani. Sahar turib chochin joyar ayvonga. Bir qim tinsa azob berar hayvonga. Shu damgacha o'z tengini topgan jig'i. Bir sher tibar kurashdi shar maydonga. Biz faqat Oybarchini mardlikda tengsiz qizlarni orasida o'zgacha bir timsol desak, siz aytgan mana bunday qiz parilar ham bor ekanda. Bor, bor. Tarifi qanchalik go'zal, ham go'zallikda tengsiz, ham mardlikda tengsiz. Mardlikda. Tengi yo'q ekan. Bu endi Xondalidan. Xondalli dostonidan. Polvon qiz kimda-kim meni kurashdan yiqissa, shu polvonga tegaman. Qarang, dostonni boshlanishidan odamlar shunga qiziqtirib qo'yar ekanda, odamlar keyin davomi nima bo'lar ekan deb izi nima bo'lar ekan, izi nima bo'lar ekan deb kutib o'tiradi. Bu endi necha kunda davom etadigan doston o'zi aslida? Endi ul baxshiga bog'liq, baxshining mahoratiga bog'liq, chechanligiga bog'liq. Baxshi aytaman desa, uni 3 kunda aytadi. Ha. Masalan, Turkmanistonda bir to'y bo'ldi. To'yda 11 kunda Qodir Baxshi Alpamish dostonini tugatilmadi. Undan avvalgi katta baxshilar hatto bir oylab aytgan paytlari bo'lgan ekanda, hayron bo'laman. Yo doston shunchalik katta bo'lganmi, yo baxshining yuragi shunchalik katta bo'lganmi, yoki shu tinglovchilarning yuragi shunchalik dostonlarni yaxshi ko'radigan ulkan bo'lganmi? Zeb opa, baxshi chin berilib, chin dildan kuylasa bir damda yig'latadi, bir damda kuldiradi. Shunday deydi. Bu doston degani bu tarbiya bu yoshlarga. To'g'ri aytasiz. Dostonni eshitgan bola mard bo'ladi. Dostonni eshitgan bola vatanparvar bo'ladi. Yurtini sevadi.
qizlar xayoli bo'ladi. Baxshilar ham baribir onasini allasimi, yo aytgan yallasimi, yo bir ohangimi, ertaklarimi, maqoli, matallarimi bir baxshilikka tortadigan joyi bo'ladi-da, to'g'rimi? To'g'ri, to'g'ri. Qanday bo'lgan baxshining onasi, shodmon baxshining onalari qanday bo'lganlar? Shatora baxshi degan baxshi o'tgan bizning qishlog'imizdan, Sheravatning Kallamozor qishlog'idan. Shu kishilarga avlod, urug', ertaklarni ko'p bilgichi edi. A, ana. Bir esmes bilaman, bir muzaka sen zo'rma, men zo'rma, men zo'r, men zo'r, men zo'r bo'lmasam muz bo'larmidim, muzlarga mindi, yiqilib qoldi degan bir ertaklar aytib bergichi edi. Bu kunlarda bunaqa ertaklar yo'q, nima uchundir? Faqat onalarning og'zida qolgani? Mening fikrimcha, alla eshitgan bola, dostdan eshitgan bola boshqacha o'sadi. Tasavvuri buyuk bo'ladi. Tasavvuri buyuk bo'ladi. Vatanparvar bo'ladi. To'g'ri. Yurtini yaxshi ko'radi. Masalan, bizning qishloqlarimizda bundan oldingi vaqtlarda kurash, olish bo'lar edi. Or talashardi. Qara, hozirgi dostonimiz bor-ku, Xondalli dostonida. Go'rug'li sulton shunda 40 yigitini yig'ishtirib oldi. Pari qiz dunyoga kelib, polvon qiz dedi-da. Shunda go'rug'li sulton yigitlarni bir sinab ko'rayin qani, qaysi Arzurum mamlakatiga men boraman deydi ekan. Deb yigitlarga aytayapti. Shahda bormikan? Ha, g'ayrati bormikan? Borib kelamakan yigitlarim. Or nomusqa tikay harna borimdi, nimam ketsa ketsin, orim ketmasin dedi. Ey ofarin. Mana shu polvonlarni yaqiniga yana ko'pkaram kiradi-da uloqlar. Otda kurash bo'lish, endi uni sovrinni olib qochish katta bir ortalashda bu ham to'g'ri. Ko'pkarlarda ortalash ko'pkari bo'ladi. Shuning uchun bizning yurtimizning yigitlari, chavandozlari otga qiziqadi. To'g'ri. Otga qiziqadi. O'zi bir taraf, oti bir tarafda. Olpomish Oybarchinni izlab borgan vaqtida Oybarchin 3ta shart qo'ydi. Birinchisi payga bo'ldi. Bobotovdan Chilbirning cho'ligacha bo'ldi. Orasi 6 oylik yo'l bo'ldi. Ana shu ot bilan bo'layapti. Ot bilan albatta yigitni orini olib beradigan boychi bor bo'ldi-da. Shuning uchun aytgan ot yigitning yo'ldoshi. Ana. Olpomish dostonida Olpomish Boysun Qo'ng'irot eliga 7 yil zindonda jo'tib qaytib keldi. Qaytib kelgandan keyin Olpomishning Qorajon degan do'sti bor edi va yana Qora Olchin degan ham do'sti bor edi. To'xtang, to'xtang. Qorajonligi borligi bor, lekin Qora Olchinni o'zingiz qo'shmayapsiz. Yo'q, yo'q, yo'q. Dostonga yangi syujet qo'shmayapsiz. Ustozimdan eshitganimda aytayapman, Qodir. Qaysi ustozingizdan? Qodir Baxshidan. Qodir Baxshidan. Qora Olchin qiziqtirib qo'ydingiz. Qora Olchin degan do'sti bor edi-da, o'ta zo'r pahlavon, chavandoz yigit edi. Ultontoz aytdi, shuncha javchi jo'nataman. Oybarchin Ultontozni suydim demaydi, Olpomishni qo'ydim demaydi. Olpomish qultay kiyimida da. Bilmasam men Olpomish yo'q yo'q vaqtda Oybarchinning oldiga borar edim. Men borsam Oybarchin miyig'idan kular edi, aytganimni jurar edi dedi. Ultontozning oldiga qultay qiyapasida Olpomish boryatirdi aytdi, qani qaytding, ko'ndirdingmi Oybarchinni desa, ko'ndirdim taqsir. Lekin ikkita shart qo'ydi. Birinchisi ko'pkari berasiz ekan, ikkinchisi parljay tortasiz ekan. Dedi shunda jadigar bilan Olpomishning singlisi qoldirg'ach oyim ham ko'pkariga tomoshaga chiqib edi. Bu ko'pkariga qiziqdi. Otga qiziqadi. Shunda ko'pkarida boyna qora olchin o'ta chobaganning zo'ri edi. Shu aytib bersam yaxshisi. Ayting, ayting, qiziqtirdingiz. Olpomishning Qorajondan boshqa qora olchin degan bir do'sti bor edi. Xudoni qiyomatni o'rtaga qo'ygan do'st edi. Lekin do'st bo'lgan bilan Olpomishning singlisi qoldirg'ach ayimda jo'rmakning ko'ngli bor edi. Lekin Olpomishdan qo'rqib dardini aytolmay yurib edi. Shunda lekin takani shunday uloqni ayirib olib kelib qoldirg'ach bilan jadigarning oldiga olib kelib "Ma qoldirg'ach bir kechalikka" deb taylab o'tib ketdi takani. Ikkinchi marta uloqtab kelib yana shunday taylaganda Olpomish chidab tura olmadi hayotdan ham. Qiyomatni xudoni o'rtaga qo'ygan do'stimning ishi shu bo'ldimi?
Avvalgi qultoyda chaqirdi, otdabki otning belgan bilan qoralchining halini bilayin deb, takam bilan qoralchining bir putini bilaq qilib tortdi. Ha dedi sog'ana boychibar, o'zini otdi. 500 tulpor ikki tomonga qarab otilib ketdi. Shunda qoldirg'ach ayimning oldiga kelib, "Men mana u qoralchining bir kechaligini xunuga" deb taylab o'tib ketdi. Shunda qoldirg'achning ko'ngli buzilib, ko'zining yoshi tuzilib, yurak bavri yezilib, ko'zini yoshlab, jadigarjonning qo'lidan ushlab, "Og'aya, sening mening orim nomusim uchun talashadigan Qo'ngirot boysin elida kim bor edi? Ajdahar otang kelganday shu tulporini tanidim" deb qichirayotgan jeri ekan. Yeti yıldan bir men könlüm gubardı ay. Yeki közüm koyulmasa ağacan ay ay. Men tanıdım babam bir gen yegerdi. Jaman oldan geli halklar bezerdi. Ağacanım teylep gitti bizlerdi. Menin közüm koyulmasa cedigar ay ay ay. Men tanıdım çiçeğim tıkken çırazı. Mertçe gittin işige yıl koyuldu. Ciyeti cilden bir men könlüm koyuldu. Yeki közüm koyulmasa ağacan. Men tanıdım gözüm tıkken ayıldı. Mana hozir otning qanday egarlanishi, jabdug'lanishi, ayili bormi, hammasi chiroyli bir ta'riflanyapti-da. Demak, otni qanday bezash u aslida ayollar qo'lida bo'lganda, qaldirg'och oyim bezaganda va onasi Alpomishning Hakimbekning onasi tuzaganlar qaldirg'och endi tanib qoldi o'sha narsani. Qaldirg'och shu otning sozlaridan, otning dubridan tanidi. Og'amning otiga o'xshaydi boychivarga. Ana. Bobom bergan yegardi tanidim. Ha. Chechem tikkan chirozni tanidim. Har qanday dostonda alohida otning ta'rifi, taqsimi bosh qahramondan kam turmaydi. Baland tursa turadi, pastroq turmaydi-da. Xalqimizda shunday bir gap borki. Otga oyal kishi qarasa, u juda chobag'on bo'ladi. Uni oyal kishi silasa, qaraydi. Lekin sovutishida yigit kishi sovutadi. 6 oy bog'iladi, 40 kun sovutiladi. Boychi borning qanoti bor deyishadi-da. Shu boychi bor qanotlar osmonga uchishi uchun ham mana bunday bizning muqaddas ayollarimiz mehr berganligi uchun mana shunday chiroyli ilohiy ot bo'lgan. Kashtalari bormi? Egariga qo'yilgan naqshnigorlari bormi? Chirozlari bormi? Hammasi o'ziga xos xalq amaliy san'ati. O'ziga xos bir mehr muhabbat timsoli bo'lib ko'rinadi-da. Sal yana uzoqroqqa boraylik, Sarchashmaga, Ildizga. Surxon elidan kelib Qashqadaryoga Qodir Baxshiga shogird tushingiz bir g'alati ajabtovur ko'rinyapti-da. Ustozim Qodir Baxshi. Ha. U yerda Qo'shvoq Baxshiga ham shogird. Sirxonda? Chori Baxshiga shogird. Qodir Baxshining o'zi aytgan menga, "Sen ularda ham ustozdi." Qodir Baxshini birinchi uchrashuvimda avval endi bir qanday bo'ladi? Men tushimda ko'rganman. Ustozimni. Tushimda ko'rib, xushimda ham shunday holatda uchrashganman. Shu nima uchundir ikkita katta baxshiga borganingizda sizni tanimagan ekan. Hali senga ancha bor deyishgani, balki sizni ayashgandir. U yerga borasam, qo'shiq aytasiz bo'lmaydi, bu yerga qarasiz bo'lmaydi. Ustozlardan ham endi dakki eshitganmiz. Ha, nima deydi? Ular ham to'g'ri aytgandir, sen aytolmayapsan, to'g'rilab ayt degandir. Biz yoshlik qilganmiz mumkin. Ikkita baxshiga bordingiz. Ha. Lekin yo'lingizni topa olmayapsiz-da baribir. Yo'lim topa olmayapman.
O'rningizni topolmayapsizmi? Yoki ovozingiznimi? Ovozni ham, yo'lni ham topolmayapman. Keyin o'shanda ham chertarmidingiz? Dumbrangiz bormi? Yoshlikdan chertaman men. Yoshlikdan chertasiz. O aytasiz, ovozingiz bor, qoningizda baxshilik qoni bor. Nahotki shunday ikkita katta baxshini e'tiborini torta olmadingiz. Sendan ko'p bunday baxshi chiqmaydi degan gaplari bo'lgan. Shu gapni aytdilarmi? Bir xil aytishdim. Keyin nima qildingiz? Keyin mana aytganingizda nima qilay, yosh bola yig'laydi. Yig'ladingiz-a? Va uxlab qoldingiz. Uxlab qoldim, keyin Qodir baxshini ko'rdim. Rahmatli akalarim olib keldi meni ustozning oldiga. Nasir aka. Shu sizni sizga shogirdlik olib keldi. Bir ko'ring qani balani dedi. Siz Qodir baxshini ko'rmagansiz, Qodir baxshi ekanligini qayerdan bildingiz? Akalaringiz qayerdan bildi? Kesim Qodir baxshining o'zi shu tushimda ko'rgan odam Qodir baxshi. Odamlar quvurda yashayotganlar Qodir baxshi deyapti men. Hammasini ko'rdim. Shu tushimda ko'rgan kasim buruklari bobo ustozning shu holatda uchrashdim yana ham. Ag'aynlarim olib kelganda ham shu kiyimda turgan ekan ustoz. O'shangacha Qodir baxshini bilarmidingiz hayotda yoki yo'qmi? Yo'q, bilganim yo'q. Umuman eshitmagansiz. Umuman eshitmaganman. Demak, akangiz bir marta eshitganman. Qashqadaryoda bir baxshi bor, Qodir degan degan eshitganman. Odamlardan eshitdim. Lekin u odam ekanligini bilmagansiz. Bilmaganman. Qodir aka meni shunday ko'kka ko'tardi. Ishonsangiz, qani bir chalqani bolam dedi, chalib bitta aytgan edi. Yo'ho dedi. Bu sen mendan ham zo'rqi dedi. Shu so'zni eshitib uchib ketib buni osmonga. Asl daryoingizni, asl ummoningizni topgan ekansiz. Ustoz shogirdni emas, shogird ustozni topdi. Qodir baxshi shunday degich edi. Mendan urgani meni bilan bo'lib qolma. Xo'shbaq baxshidan ham urgan. Chori baxshidan ham urgan. Ismoil baxshidan ham urgan. Hammasini ustoz degich edi. Xo'shbaq baxshi Mardana Qulov ustoz. Sherobod dostonchilik maktabining asoschisi Sherna baxshining nevarasi. Mardana Qul baxshining o'g'li. O kishini ustozim Qodir baxshi ham nihoyatda hurmat qilishadi. Eng ko'p doston biladigan ustozlaringiz qaysi biri edi o'sha paytlarda? Eng zo'r biladigan dostonchi baxshilarimiz ustozlardan Qodir aka. Xo'shbaq baxshi. Qora baxshi, chora baxshi. Mana shu katta ustod baxshilar qanday dostonlarni aytishardiki, bugungi kunda yo'qolib ketgan, afsuslanasiz, o'shalar yo'q, yodlab qolmaganingiz. Qodir baxshi aytgich edi, men 40 ta dostonni bilaman degich edi. 40 ta. 40 ta. Yana ham Go'rog'lining 40 yigitini 40 shahardan olib keldirishimdan 80 ta doston. 40 ta shu askarini olib kelish uchun har bittasiga bitta doston bag'ishlangan ekan. Har biri bitta. Sarguzashtga aytgan. Bunday sharoit yo'q edi, bunday telefon yo'q edi, yozib olatig'im. Bunday apparatlar yo'q. Magnitofonimiz topsa, kaseta topolmas edi. Bitta dumbra. Biz ko'r, eshitib urgandan. Quloq bilan. Quloq bilan o'rgangansiz. Va shuning uchun doim ustozning yonida birga yurish, birga yashash kerak bo'lganda, hozir qarang qanday imkoniyatlar. Imkoniyat hozir zo'r, yoshlarga davr keldi. Qani endi bizning vaqtimizda shunday bo'lganda. Eh, sening yoshliging menda bo'lsaydi deysiz-da. To'g'ri, endi hamma sharoit bor. Ularga berilgan hozir endi, to'g'ri. Soz do'mbiralar bor, joy zo'r. Ertaga kech ular bilan birga, to'g'rimi? Ustozimdan o'rgangan narsalarni shogirdlarimga o'rgatyapman. Olpomish, Xondarli, Avasxandastondan, keyin termalardan o'rgatyapman. Nechta doston bilasiz o'zingiz? Men bir 20 dan ortiq doston bilaman. Bu bugungi kunda ko'p, lekin ustozlaringizga nisbatan kamroq emasmi? Kim ustozcha bo'lgan? Ustozcha bo'lish qiyin. Ustozingizni yonida baribir necha yil yurgansiz? 10 yil yurganman ustozim. 10 yilda 20 ta doston o'rgandingiz. Balki yana 10 yil yursangiz undan ham ko'proq o'rganardingiz. O'rganardim. Bizda keyin ko'ngil to'qliq bo'lgan. Ustoz qarib qolsa ham, keyin ustozdan so'rab o'rganib ketaveramiz deb o'ylagan. Doim yonimizda bo'ladi deb o'ylagan. Deb o'ylagan, haqiqatan. Qodir baxshi to'satdan ketib qolishini bilmagansiz-da, to'g'ri? Mana Xo'shbaq baxshi ham ketib qoldi.
juda ko'p baxshilar, ulug' baxshilar ketib qoldi. O'zlari bilan katta-katta xazinani olib ketishdi ular. Mana bugungi kunda qarang, hozir qancha-qancha baxshilar Abdunazar Poyonovlar ketdi. O'zi bilan qancha xazinalarni olib ketdi. Ijro usullari ketyapti. Chertog'onlik ketyapti-da. Mana o'sha Qodir baxshi bir 30 dan oshiq 40 ga yaqin nag'malarni bilgan ekan. Siz qancha nag'mani bilasiz? Men 20 ta yaqin. Baribir men qarasam sizda boshqacha ohanglar bor ekan. Juda ko'p baxshilarda bir xil ohanglar bor-da, qandaydir. Eng qiyin ohanglarda qanaqadir daqiqalarda shuni ko'rsatib bering, odamlar quloqi bilan eshitsin. Yaxshi. Oldingi ustozlar shogirdlarga ruxsat bergandan keyin davrada qo'shiq aytqichi. Ana shuni so'ramoqchiman-da. Endi ochilyapsiz. Qanday bo'lgan rasm-rusumi, an'analar, ustoz shogird? An'anamiz shunday an'ana bo'lgan. Masalan, ustozim Qodir baxshi menga o'zi aytgan. Qishlog'ingdagi keksalarni chaqir. Chaqir degan. Shunda keksa, yosh ulug' insonlar hammasi kelgan. Qodir aka bir kecha doston aytgan. O'zlari Malla savdogar dastonini aytdi va oxirida menga keyin duo berdi. Xalqning oldida. Endi yoshi katta keksalar bor, yoshlar bor, xalq tan olish kerak-da sizni baxshi deb. Buning uchun ustoz mana shogirdim baxshi bo'lib yetishdi deb duo bergandan keyin xalq sizni baxshi sifatida qabul qiladi. Qabul qiladi haqiqatan. Maqomi? Endi qarang, ustozim Qodir baxshi menga duo berdi. Lekin ustoz Xushvaqshi duo bermadi. Birinchi. Nimaga? Buni ham bir hikmati bo'lsa kerak-da. Endi ular sinab ko'rganda ustoz. Ha, to'g'ri. Sinaydi-da. To'g'ri. Shogirdni o'rda borganda bir sinaydi, birda bir yig'inlarda, to'ylarda sinab ko'ring. Shu bilan pishasiz-da? Ha. Ustoz Qodir baxshi duo bergandan keyin 20 yildan keyin bir davrada Xushvaqsh kelib, aynima qog'ib Ana endi senga duo beraman. Ana talabchanlik kerak, a? Ustoz o'zi zavqlanib ketdi qandaydir. Nimani aytdingizki va oxiri tan berdilar? Jiran otning ormoni degan bitta terma aytgan edim. Bor, mashhur ekan shu termangiz. Ha, endi ot mingan yigit otdan abri topdi, katta yig'inlardan or oldi. Lekin shu tulparni Bepisan qima, qariganda xor qima degan termada bor. Shu termani eshitgandan keyin ustoz endi senga ishondim deb duo berdilar. Yuragini tub-tubiga yetib boribsiz. Otning o'rniga bir insonning taqdirini yuragini qo'yibsiz-da. Uning ichida insonda ham masalan keksa polvonlar bor. Davlat xizmatini qilgan keksa insonlar bor. Ularni yoshlar ko'rganda bepisandlik qilmaslik kerak. To'g'ri. Ustozni hurmatini qo'yish kerak. Masalan, bitta ot bitta kambag'al odamni boy qilib jardi. To'g'ri. To'ydan tuya zoti oldi, ot zoti oldi, qo'y zoti oldi. Qayerga borsa shuning oti deb odamlar mana odamga joy ko'rsatdi, to'rda o'tirdi. Endi ot qaridi. Ha. Qarib qolgandan keyin bo'lmaydi deb taylash bo'lmaydi. Shuni hurmatlash kerak. Insonda ham shu. Qiz baxshilarga, ayol baxshilarga qanday qaraysiz? Mana ustozsiz, dars beryapsiz. Baxshilarimiz ichki bir xirqiroq ovozda aytishadi-ku. Endi qizlarimizda o'sha xirqiroq ovoz yo'q-ku. An'ana buzilmayaptimi? An'ana buzilyapti-pichi. Endi sizning shu savolingizga 84-yili Said Ahmad bobo Qodir baxshiga savol berdi. Qo'shiqdi dedi. Ichki ovoz qilmay tosh ovoz qilib qo'ysang bo'lmaymi dedi. Bo'lmasa eshiting Said Ahmad aka dedi. Qodir aka. Keyin tosh ovozda bitta aytdi. Ha. Keyin ichki ovozda aytib berdi. Ichki ovozda aytilgan qo'shiq to'g'ri yurakka boradi. Xuddi shunday. Said Ahmad bobo ichki ovozda aytib berdi dedi. Tan berdilarmi? Ana ko'rdingizmi? Bizda dash xalqining yuragi keng bo'ladi-da, dardi juda chuqur bo'ladi.
Xudoyim o'zi yashirib qo'ygan bo'ladi. Har kimga aytavermaydi, u so'zon bo'lib, olov bo'lib yuragidan chiqib keladi-da. Dumbirani bilmayman, shu baxshilarning qo'lidagi bir malikaga, parilarga o'xshataman-da. Men bu sochlariga taqilgan pupaklarga o'xshaydi-da. Shuning uchun balki o'xshatishim nojoizdir, lekin kulib-kulib shunday deb tasavvur qildim. Yotgan vaqtimda ham boshimda turadi. Yo'g'e. Sahar vaqtida bir qayda ilham kelganda sahar vaqtida bir chalib aytib qo'yaman. Chalib qo'yasiz-a? Kechasi ham tushingizga kirib ohanglar birdaniga izlab qoladigan paytlaringiz bo'ladimi? Ot minib, Go'rog'li sultonlar, Avasxon, Qirjigit. Shu qayda shunday bo'lib qoladi. Tushingizga kelib qoladi. Shuning uchun darro boshingizda turadi-da. Darro olib chalasiz-da kechasi. Termalar aytyapsiz, yana qizlar bilan termalar aytyapsiz. Dumbirangiz boshqacha degandan o'sha lahzani o'zida ketdi-da qo'shiq bo'lib hayron qoldim. Ha, haqiqatda juda epchil bo'lish kerak ekan. Epchil bo'lish uchun ham o'qish kerakmi kitoblar? Mana bunday kitoblar o'qib baribir odamni badiiy saviyasi, tafakkuri o'sishi kerak-ku, to'g'rimi? Uni o'qigan baxshi boshqacha to'qiydi. Ha, ana. Kitob o'qigan, doston o'qigan baxshi boshqacha to'qiydi. Kitob o'qishga sizni kim o'rgatgan? O'zingizmi yoki o'sha Endi qarang, bizning yoshlik ustozlar biz maktabda o'qib yurgan vaqtlarda ustoz Omonbaxsh Omondomilla degan bir domillamiz bor edi. U kishi dostonni o'qib bergich edi. Dostonni bunda qo'shiq qilib o'qigich edi. Chiday olmay g'ayratiga til sig'maydi urtiga Abri bir deb jo'nadi, qo'yna bo'sgan yurtiga. Dostan she'rlarni shunday o'qib o'tgan. Shunday ustozlar bo'lganda. Shunday ustoz bizni ohangga solib. Qiziqtirg'ichi. Qani endi o'sha ustozlar, voy. U kishilar ketdi. Ketdi. Ana shuning uchun baxshi bo'laman degan ekansiz-da. Baxshi bo'laman deb juda qattiq yig'lagansiz. Baxshi bo'lmasligingiz ham mumkinmi? Endi har bir kasbning mashaqqati bor. Rohati ham bor, mashaqqati ham bor. Qiynalmasa ul bo'lmaydi. Yo, yuragingizga baxshichilik degan ishqni kim qo'ygan deyman-da? Shu o'sha ustozingizmi? Ohang bilan o'qib bergan. Bizning maktabimizda dostondan parchalar o'qib bergich edi ustoz. Omondomilla. Til adabiyot domillamiz edi. Ana, ko'rdingizmi? Qishloqlarda til adabiyot o'qituvchilari bu eng katta ma'rifatparvar va bugungi kunda ham to'g'ri aytasiz. Bolalarning yuragini uyg'otadigan bu baribir adabiyot muallimlari bo'ladi. Umrlar uzoq bo'lsin adabiyot, til adabiyot o'qituvchilarini. Dostonda qahramonlar masalan Olpomishni eshitgan bola menim Olpomishday bo'layin deb harakat qilardi. To'g'ri. Mana ovozlarini eshitgan odam menim baxshi bo'laman deydi, aytaman deydi. Ergash Juman Bulbulning 125 yillik yubiley bo'lib o'tdi. Qo'shrabotda, Samarqandda va siz ham ishtirok etdingiz jo'ra hayoti sifatida. Samarqandning katta-katta baxshichilik maktablari bugun kunda yo'qolib ketayotgandek tuyuldi-da, balki bugun chiqayotgandir. Bir o'rtaliqda yo'qolib qoldi-da, yoki mening nazarimda shundaymi? Qarang, O'zbekistonda Samarqand dostonchilik vakillari, Qamay dostonchilik vakillari, Sherobod dostonchilik va maktabining vakillari bizda Sherobodda rivojlangan ustozlar aytdi. Nega Samarqandda sal susaydi? Hozir endi chiqyapti. Samarqanddan ham bolalar bizning baxshichilik maktabimizga borib o'qiyapti. Shu bor bo'lsin Surxondaryodagi baxshichilik maktabi. Albatta, albatta. Endi u maktabning an'analari unutilmayaptimi? Baribir u katta baxshilar boshqacha uslubda aytgan. Ergash Juman Bulbullar, Bulkan shoirlar, dostonlardan ham o'rgatayapti. Fozil Yildoshlar, baribir ijro usuli har xil-ku. Ijro usuli Surxondaryo. Masalan, sizning aytgan o'sha Alpomishning boshi, suhbatimizning boshida aytgan Alpomishning o'ziga xos yo'lini boshqa hech qaysi baxshida ko'rmadim. Aynan ustoznikiday bo'lmasligi kerak ovoz. Hamma o'zining ovozini topish kerak. Uslubini. Uslubini, ovozini topish kerak. O'z ovoziga ega bo'lish kerak. Masalan, qahr baxsh, ustoz baxshi, u kishining ovozi o'zining ovozi. O'ziga xos. Bahram baxshiniki o'zining ovozi, meniki o'zimniki. Baribir ustozlar shu shogirdni olayotganda ovoziga e'tibor qilgan-ku, to'g'rimi? Ovozni, so'zni, sozni sinab ko'rgan. Uchalasi ham yaxshi bo'lishi kerak. Qaysi biri muhim? Ovozmi, sozmi, so'zmi? Hammasi muhim. Hammasi? Uncha-muncha shogirdni, demak, qabul qilmagan ekanlar-da.
Bari sınav görmüşe dostum. Bo'ladiganini olib qo'ygan shunaqami? Endi kim bilar, lekin ustoz sınavgacha endi. Endi o'g'illari bilan shogirdlari buni ajratib imtiyoz beradigan paytlari bo'larmidi yoki hammasida qattiq qo'lmadilar? Yo'q, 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 yo'q. O'g'lim bilan shogirdni ajratmas edi. Ha. Gayda har zaman har zamonda endi menga pulim bergisi edi. O'g'lidan yashiribmi? Yo'q. Ha. Shu yashirmaydi. Ularga bersa sizga ham beradi. Yo, ularga bermasa ham menga bergicha. Shuni so'rayapman-da, ana. O'g'illariga bermasa ham menga bergicha. Sizga bergichada? Sen endi uzoqdan kelasan, Surxondaryodan kelasan. Bugungi baxshichilik maktabiga biroz tanqidiy fikrlar ham bo'lyapti-da, bolalar kelyapti, lekin juda ko'pchiligini ovozi yo'q, balki ovoz bo'yicha tanlash kerakmi-ekan degan bir mutaxassislarning biroz fikrini ham eshitdik. Qanday qaraysiz? Baxshichilik maktabida hozir 5-sinfdan qabul qiladi. Hali yosh, mutatsiya vaqti bo'ladi. O'tadigan davri. O'tadigan davri. Shuning uchun hozir biz ularni toshqa ovozda aytdiryapmiz. Vaqt hozirdan aytib beryapmiz ularga. Hali sen bu aytishing bo'lmaydi, ichki ovozga o'tasan. Keyin vaqti yetib ichki ovozda aytadi. Masalan, men o'zim lekin bunday narsani mutatsiya degan narsani bilmaganman. Yoshligimizdan ichki ovozda kelganmiz. Aytgansiz. Ustozlaringiz sizdan man qilmagan? Yo'q. Endi Qorajon keldi Alpomishning boshiga, zindonda yotibdi Alpomish. 7 yildan beri Qorajon turibdi tepada. Kimsan deyapti Alpomish. Ana shu joyida Fozil Yildosh o'g'lida qisqagina aytib ketadigan gap bor ekanda, lekin Sirxon Qashqadaryoni baxshilari juda kiftini keltirib aytadigan uzun ta'rif bor ekanda. Endi qarang, birda Alpomish zindonda qoldi. Qorajon do'sti izlab bordi. Orqamni tayladi, jipti. Alpomish beliga baylab tayladi. Tartib chiqarib kelayotgan vaqtida Alpomishning ko'ngliga bir gap keldi. Bordi keldi dedi, bu meni chiqarib olsa. Bir joyda men og'ir holatida yordam beruvdim deb aytib yuborsa. Yuborsa Orim nima bo'ladi? Orim nima bo'ladi? Orim ketmasin dedi. Ana, menga eng yoqadigan joyi shuda. Eng yoqadigan joyi. U dedi, Alpomishning ori. Seni men olib kelibdim degan gapni eshitgandan ko'ra zindonda o'lganim yaxshi dedi. Dostonni yoshlar o'qish kerak. Qarang, bir paytlar yoshlar o'qish kerak deyapsiz. Baxshilar ham katta. Eshitish kerak. Siz juda katta bir xalqaro festivallarda ishtirok etgansiz. 1995 yilda Ozarbayjonga bordingiz. Umuman juda katta chet ellardagi katta tantanalarda ishtirok etdingiz. G'oliblar bo'ldingiz Qahor baxshi bilan. Katta bir sizga haliga ehtirom ko'rsatilganda o'zingizga kuch topgansiz-da, o'zingizga ishonch kuchaygan xalqaro. Qanday kutib olishgan mana shu Ozarbayjonda? Biz Surxondaryodan, men Qashqadaryodan Qahor aka borgan edi. Xorazmdan bola baxshining o'g'illari borgan edi. Katta katta baxshilar. Hammamiz yaxshi o'rinlarda olib qaytdi. Endi bu Markaziy Osiyo bo'yicha birinchi o'tkazilgan xalqaro festivallar bo'lganda, to'g'rimi? Shogirdlaringiz bilan faxrlanadigan paytlar keldi. Mana shu Bo'zatovda o'tkazilgan ko'rik tanlovda mening shogirdlarim 2-chi o'rinda oldi. Doniyor Toshmurodov degan shogirdim. Ustozim Qodir baxshidan o'rgangan dostondan o'rgatgan edim. Siz o'rgatgansiz-da? Alpomishdan ham aytgandir. Alpomishdan ham aytdi. 2-chi o'rinni olib, adashmasam 30 million so'mga ega bo'libdi. Ega bo'ldi. Yaqinda o'tkazilgan ko'rik tanlovda Ispaniyaga ketish yo'llanma anonsini berdi. Endi bu menimcha O'zbekiston yoshlar agentligi hamda O'zbekiston madaniyat vazirligi hamkorligida o'tkazilgan katta bir festivalda ishtirok etdi. Gran-priy oldi. Gran-priyni olibdi, qoyil. Unda ham o'sha Alpomishni aytgan ekan. Endi uni yeyishsangiz mazza qilasiz bolalardan. Baxshichilik san'atiga prezidentimiz e'tibor bergani berman. Mana maktab qurildi. Baxshichilik san'atiga yoshlarim juda qiziqayapti. Endi yozuvchilar uyushmasi a'zosi sifatida qator-qator mana kitoblar ham yozib qo'yapman, chiqaryapman deyapsiz. Qaysilari chiqdi, qaysilari chiqish arafasida? Endi 4-tasi chiqdi. Xondalli dostoni, Hurdona dostoni, Surxondanman, Surxondan termalar to'plami. Bu o'zingizniki alohida. Kuylar Surxon do'mbirasi. Sherobatlik Shodmon baxshi mahorati, bu kishini Abdalim professor Abdalim Irgashev rahmatli akamiz yozganlar.
Beşte de o kitap bunun beşte. Yine çıkış arafası Turiyana Boğar dediğiniz halde. Yine 10-15'te var. Japonlar alıp gitken kul yazmanın namını mıydı? Kadir Bakşı Ögütleri. Kiyin Lola Taş degen dostan. Lola Taş? Kızı. Zamanavi dostan ol. Ha, bu uzengiz yaratken dostan. Kızı Lola yu ham Taş. Kandı bularken? Taştı çağırıp çıkan Lola degen. Bizden Surxondaryo viloyat Qumqo'rg'on tumanının Lola mama degen mama ötken Allah yar polvanın hatını baban. Sibirge 4 balası bunun sürgün kılınan. Bitte tegirmanı var, ikide koşuk kızı var deyip sürgün kılacakken kızıllar. Dakşat ko. Mama Sibir'den bargandan kin yana bir balalı baban. Balasını özü kömgen Sibir'de. Kiyin 4 balası bundan piyada 8 ayda Surxondaryo'ya kirip gelgen. Şakıda maydanak dastan. Oybarçın'dan kanda kamı vardı böyle işte. İş kabulü şükürnen vay mengem, şor mengem, deb yazılganida haliga tarixiy asoslar bor ekan da. Oybarçın'nın evlatı da ol. Doğru aytasız. Orini bermaydi. Oybarçın'nın oru bor ekan. Alpomishda yori bor ekan, sizday baxshilar bor ekan, Lola momaday naqshilar bor ekan, yaxshilari bor ekan, siz kelyapsiz, qofiyalarim kelyapti. Qo'limizda bir dumbira bo'lsa, men ham shu kuylab yuborarmidim. Demak, bunday dostonlar hali davom etaveradi. Dostonlarni urgansin, xalqimizning o'lkam baxshilari bo'lsin. Prezidentimizning ishonchini oqlayiq, qadriyatlimizni baxshiligimiz saqlayiq. Samimiy suhbatingiz uchun rahmat, tashrifingiz uchun tashakkur, sog' bo'ling. Bu zamondosh edi. Ko'rsatuvimizning bugungi aziz mehmoni O'zbekiston xalq baxshisi Shodmon Xo'janberdiyev bo'ldilar. Xayr, sog' bo'ling. Rahmat.